Surxondaryo viloyatida hozirgi kunda aqlli zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunalarini o'rnatish jarayonlari olib borilmoqda. Shu kunga qadar 82 mingdan ziyodroq hisoblagichlar o'rnatildi hamda aholi xonadonlariga foydalanishga topshirildi. Bu hisoblagichlar ayni paytdagi afzallik taraflari: birinchidan, tabiiy gaz iste'molchilarida hisob-kitoblarni aniqlik bilan amalga oshirilishi. Bu hisoblagichlarimizda termokorrektor, ya'ni sovuqda ham, issiqda ham bir xil hisob-kitob qilinishi. Bundan tashqari, to'lov intizomini odamlarda shakllantirish, to'lov madaniyatini oshirish maqsadida tashkillashtirilgan. Hozirgi kunda bizda yangi billing tizimimiz ishga tushgan. Bunga ko'ra, hozirgi kunda 79 mingdan ziyodroq iste'molchilarimiz migratsiya bo'lib, ya'ni haqdorlikka o'tib, yangi billing tizimimizga ulandi. Tizimimizning ayni paytdagi afzalliklari: tabiiy gaz iste'molchilari oldindan gazni o'chib qolishini oldini oladi. Bu dasturimiz, ya'ni tabiiy gaz iste'molchilarimizda hisob-kitoblarini aniqlik bilan amalga oshirilib, kunlik, haftalik, oylik hisob-kitobini amalga oshirish, masofadan turib to'lovlarni amalga oshirish, masofadan turib ularni kunlik iste'molini va to'lovlarini qancha qolganligini yoki amalga oshirilishi lozim bo'lgan to'lovlarni telefoniga SMS orqali kelib turish imkonini beradi. Bu gaz hisoblash uskunamiz aqlli zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunasi bo'lib, bu davlat qiyoslash ko'rigidan 8 yildan 10 yilgacha muddati bo'ladi. Ushbu gaz hisoblash uskunasimizda 3 ta tugmadan iborat bo'lib, o'rta enter tugmasi, tepaga va pastga tugmalardan iborat. Ushbu gaz hisoblash uskunasi bilan birgalikda biz regulyatorlar, ya'ni gaz bosimi rostlagichlari o'rnatyapmiz. Ushbu gaz bosimi rostlagichimizning vazifasi ikki bosqichli tizimimizda o'rnatiladi. Ikki bosqichli tizimimizda gaz bosimi yuqori bo'lib, yuqoridan bizga bir xil bosimda taqsimlab, aholi xonadonlarga bir xil tabiiy gaz yetkazib berilishini ta'minlaydi. Ushbu gaz hisoblash uskunasi tabiiy gaz iste'molchisi haqdorlikdan qarzdorlik holatiga o'tganda iste'molchiga, tabiiy gaz iste'molchimizga yangi billing tizimimizdan SMS keladi. SMSda: "Hurmatli mijoz, sizda masalan 10 ming so'm qarzingiz mavjud. Tabiiy gaz tarmog'iga qarzdorligingiz mavjud" deb SMS keladi hamda klapan blok holatiga tushadi. Blok holatiga tushganimizda birinchi bo'lib biz uydagi gaz jihozlarimizdagi ventillar, jumraklarimizni yopishimiz kerak bo'ladi. Hamda jumraklarni yopganimizdan keyin, ya'ni avariyni ventil deyiladi, kelamizda hisoblagichimizning o'rta knopkasini, o'rta tugmasini bosganimizda bizda aloqa degan yozuv chiqadi hamda ko'rib turganingizdek qulf holati turibdi. Aloqa degan yozuv chiqqanimizda yana bir marta o'rta tugmasini bosamiz. Bunda ulanish deb chiqadi. Ulanish yozuv chiqqandan keyin ushbu hisoblagichimiz bizda dispetcherlik xizmatlarimizga aloqaga chiqadi. Ushbu hisoblagichda qarzdorligi, mana zavod raqamimiz bor bizda, qarzdorligi bormi, haqdorligi holatdagiligi aniqlanadi. 10 sekund yoki 8 sekund oralig'ida kutamiz. Kutganimizda hisoblagichimizni chekka qismidan antennasi chiqadi, ya'ni biz antenna chiqqandan keyin hisoblagichimizni markaziy dispetcherlik xizmati bilan bog'langanligini ko'rishimiz mumkin. Mana antenna chiqdi. Antenna chiqqandan keyin agar abonent tabiiy gaz iste'molchisi haqdorlikda bo'lsa, ochish degan yozuv chiqadi. Ochish degan yozuv chiqadi. Agar abonentimiz, ya'ni tabiiy gaz iste'molchisi qarzdorlikda bo'lsa, rad javob yoki rad javob degan yozuv chiqadi. Hozir bizda ochish deb turibdi. Ushbu abonentimiz haqdorlikka chiqqan, to'lovni amalga oshirgan. Haqdorlikdan keyin yana o'rta tugmani bosganimizda mana ochildi degan yozuvni ko'ryapmiz. Hamda mana qulfga ham qarab tursak, qulfimiz ham mana ochildi. Ishlayotgan pokazani ko'rsatkichlarini ko'rib ko'rishimiz mumkin. Yana buni yana bir ahamiyatli tomoni shundaki, hisoblagichimiz 3 minutdan 6 minutgacha, 7 minutga 2 marta test jarayoni bor. Xonadonda utechka deymiz,
gaz sızıp çıkış holatını aniqlaydigan o'zini mikrochipi o'rnatilgan. Klapan holati ochiq bo'lgandan keyin 7 minutgacha yoki 10 daqiqagacha jumraklarni ochmasligimiz kerak bo'ladi. Sababi bu ushbu hisoblagich gaz sızıp çıkış holati bor yo'qligini 2 marta test davomida sinab ko'radi. Yana shunday xususiyati borki, ushbu gaz hisoblash uskunamizda sutka davomida 120 xil ma'lumotlarni yig'ishga ega bo'ladi. Bu hisoblagich o'zida yig'adi, ya'ni har qanday holatni hisoblagich o'z boshimcha tarmoqdan chiqarish yoki tashqi ta'sir o'tkazish yoki hisoblagichni gaz bosimida qandaydir noqulayliklari tug'ilgan yoki hisob kitoblarda aniqlik oshirilmagan jarayonlari bormi yo'qligini barcha-barchasini ma'lumotlarni yig'ib hisoblagichlar markazlashgan dasturga uzatish imkoniyatiga ega. Dasturimizdagi afzalliklar monitorda ko'rib turganingizdek, tabiiy gaz iste'molchilarining to'liq ism familiyasi, pasport seri raqamlari, uning telefon raqamlari, mahallasi nomlari, ko'cha nomlari, uy nomeri hamma ma'lumotlar ko'rinadi. Bundan tashqari hisoblagich o'rnatilgandan so'ng, joyida dasturga ulangandan so'ng hisoblagich o'zini dislokatsiyasini, ya'ni joylashtirgan manzilini ko'rsatib turadi. Tabii gaz iste'molchisini kunlik iste'moli davr boshidan masalan bir kunda necha kub iste'mol qilganligi, o'sha kuni iste'molchini qancha haqdorligi borligi, bir kunlik gaz iste'mol qilgandan keyin qancha qoldi, shu ma'lumotlarni dasturda to'liq ko'rish imkonini beradi. Iste'molchining ism familiyalari, pasport seriyalari, joylashgan tumani, shahari, mahalla, ko'cha nomi, uyning raqami, keyin o'sha tabiiy gaz iste'molchisining hozirdagi haqdorligi necha so'm bo'lgan, hisoblangani, keyin kunlik ko'rsatkichi, qachon aloqaga chiqqanligi, telefon raqamlari, hammasini o'sha yangi billing tizimimizda ko'rishimiz mumkin. Yana ushbu hisoblagichimiz dislokatsiyasini o'zining xaritada ham turgan adresini bizda ko'rsatib turadi, manzilini, ya'ni mana Angorda o'sha mana manzilida turgan hisoblagichimiz kunlik biz bilan aloqaga chiqadi. Aloqaga chiqish jarayonida ushbu hisoblagichimiz kunlik gaz iste'molini hamda iste'mol qilingandan keyin o'sha tabiiy gaz iste'molchisi qancha haqdorlikda edi, bir kunlik iste'molidan keyin qancha haqdorlikka qoldi, o'sha narsalarni yangi billing tizimimizda ko'rishimiz mumkin. Hisoblagichlarimizda, ya'ni tabiiy gaz iste'molchilarimiz kunlik iste'mol qilganidan keyin qarzdorlikda chiqishdan oldin 10 ming so'mdan kam qolgan miqdorda o'sha tabiiy gaz iste'molchilariga bizda SMS yuboriladi. SMSda hurmatli tabiiy gaz iste'molchisi, sizda 6 ming, 10 ming tabiiy gaz iste'molida plus qoldi deb keladi hamda ogohlantirish bo'ladi. Qarzga chiqqandan keyin hisoblagich o'zini o'zi blok holatiga keladi.